Memlar qiroli Leonardo DiCaprioning top 5 filmlari. Оп! Вот я. О, 5-o'rinda Ustasi Farang Catch Me If You Can. Shu film real voqelikka asoslangan bo'lib, firibgarlik va aldov ustasi hujjatlarni soxtalashtirish san'atini mukammal egallagan Frank Abagnale haqida. 4-o'rinda La'natlanganlar oroli. Mazkur film sizni mulohaza qilishga hamda mayda detallarga e'tibor qilishga majbur qiladi. Ko'rishni tavsiya qilaman. 3-o'rinda Wall Street bo'risi. The Wolf of Wall Street. Mazkur film 1982-yilda sodir bo'lgan real voqelikni o'z ichiga oladi. Broker Jordan Belfort hayoti haqida suratga olingan. 2-o'rinda Ozod Jango. Stomatolog laqabli ovchi xavfli jinoyatchilarni yo'q qilish bilan shug'ullanadi. Bu ish juda og'ir va unga yordamchi kerak. Jang usulini qo'l qo'yish uchun a'lo nomzod bo'lib chiqadi, biroq u hal qilish kerak bo'lgan ayrim masalalar mavjud. 1-o'rinda Inception. Ha, azizlar, Titanic emas, Inception. Mazkur film taniqli rejissyor Christopher Nolan tomonidan suratga olingan. Filmda Dom ko'p iste'dodli o'g'ri bo'lib, ekstraksiya deb ataladigan xavfli san'atning eng zo'rlaridan biri. U odam uxlayotgan paytda ong eng zaif holatda bo'lganida uning ong ostida qimmatli sirlarni o'g'irlaydi. Bugungi sahna shu yerda tugaydi. Keyingi sahnada ko'rishguncha.